bugun kompyuter injenering fakultetiga izoh beraman kompyuter so'zi siz bilasiz lekin bu so'zning mazmuni sal kengroq ya'ni elektron qurilma degan mazmunni ham e bildiradi elektron qurilma ma'lum bir hisoblashlarni bajarib u orqali ma'lumotlarni qayta ishlashga yordam beradi va o, ish faoliyatni osonlashtirishga imkon beradigan qurilma ya'ni elektron qurilmalarga faqatgina kompyuter emas boshqa qurilmalarni ham nazarda tutsak bo'ladi masalan printer eng ko'p kishi biladigan printer yoki fotoapparat yoki mana bu ham breslet mibend bu ham mi elektron qurilma yoki mm, wifi adapter adapter uni ham aytishimiz mumkin mana bu ham elektron qurilma deyishimiz mumkin yani injener esa bu muhandis degan mazmunni bildiradi muhandis ya'ni mutaxassis ya'ni kompyuter injeneringni bitirgan bakalavr elektron qurilmalarni mutaxassisi degan tushuncha bilan bir xil ya'ni bakalavri degan bilan bir xil hop demak kompyuter injeneringni bitirgan bakalavr student nimalar qila olishi kerak ish faoliyati keying va endi eng asosiylarini aytaman birinchi navbatda kompyuterni bilishi kerak kompyuter o'zi nima nimalardan tashkil topgan ichida qanday jarayonlar bo'lyapti tarkibiy qismlarni komponentilarini umuman dipr hamma narsasini bilishi kerak qanday bo'ladi qanday ishlaydi keyinchalik printer qanday ishlaydi tarkibiy qismlari nimadan iborat yoki tester nimadan ishlaydi svitch nimani o'zi nima vazifani bajaradi firewall nima nima vazifani bajaradi server kompyuter nima hosting nima veb o'zi nima veb sayt nima veb texnologiya nima o'zi tok nima ya'ni kichkina volli tok albatta bular tokda ishlaydi elektronika qurilmalar asosan kichkina voltlarda ishlaydi va tokni o'zi tushunishi kerak tarmoq qurilmalarini tushunishi kerak programmalarni bilish kerak masalan kompyuter ichidagi eng asosiy programmalar bu word excel powerpoint yoki avtocad qisman endi umuman demak juda ham ko'p narsalar bor va bu narsalarni qisman bilsa yetadi zo'r bilish kerak demayman dey chunki kompyuter juda ham keng miqyosli bo'lganligi sababli asosan faqat yuza yuzasi yuza, o'tib ketiladi universitetda ham siz ham asosiy qismini bilsangiz kifoya chunki ishga kelganingizdan so'ng albatta ishlariniz konkret aniqlashadi ya'ni nima faoliyatlar nima ishlarni qilishingiz kerakligi aniqlashadi va o'shanga qarab siz asosiy baza borku baza asosida keyin chuqurroq o'rganib boraverasiz nimalar qilish kerakligini ho'p demak birinchi elektron qurilmalar haqida tushunchalar berdim va kompyuterda tushuntirishdan boshlayman